inson oxirida iymonsiz ketishligiga bir qancha narsalar sababchi ekan agar sahobalar bizni turmush tarzimizni ko'rsa shular ham musulmonmi deyar ekanda <laughs> munofiqning amallarini qilgan odamni oxirida xavotiri borda oxirida iymonsiz ketishlik xatari bor zaruratlaridan to'rtinchisi uydagi ishlatadigan anjomlar o'sha şey anjomlarni oila a'zolariga yetadigan darajada bo'lishligi kerak o'ta qimmatbaho bo'lishligi shart emas ya'niki misol uchun kumushdan oltindan qoshiq kimga kerak kumushdan qoshiq kimga kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallam bundan qaytarganlar yaqinda bir voqea bir ayol kishi ibodatli bo'lib dinni tushunib yetib kitoblarni o'qib ustozimiz shayx rahmatullohi alayhi shu tavsiri hilollar boshqa kitoblarni o'qib ancha o'zlariga kelib ilmdan xabardor bo'lib qolgan ekanlar o'sha bir paytlari komishdan bo'lgan idishlari bor ekan shu idishlarini hammasini kambag'allarga berib yuboribdi berib o'shandan hali hadisni o'qib qol payg'ambar alayhisalotu vassalom oltin bilan kumushdan bo'lgan idishlarni ishlatishdan qaytarganlar chunki bular qimmatbaho narsalar bular demak hozirgi kunda shunaqa idishlar bor oltindan emas kumushdan emas chinidan lekin oltindan qimmat ko'rasizlar borganda bunga ehtiyoji yo'q inson bu endi isrofga kirib qoladi to'g'ri hozir biz gapiryapmiz bu gaplarni agar sahobalar bizni turmush tarzimizni ko'rsa shular ham musulmonmi derar ekanda hozir bu gaplarni man aytyapman misol uchun odamlar qabul qilolmasligi ham mumkin shunaqa oddiy hayot kechirganda sahobalar tobeinlar ham shunaqa oddiy hayot kechirgan hozir biz ishlatadigan chini idish boshqalar bular judayam judayam haddan oshib ketganmiz dunyoni quliga aylanib bo'lganmiz shuning uchun islom ummati bugun qaddini ko'tarolmayaptida musulmonmiz o'zimiz musulmonmiz alhamdulillah lekin dunyoni quliga aylanib bo'lganmiz menga judayam ko'p savollar keladi qori aka ha shu fanon odam mandan pul oluvdi qarz oluvdi shu qarzini bermay ketdi bitta domni sotgan ekan bir odam qandaydir hujjatlarida uh, bir uh, noto'g'rilik bo'lganmi qarang donni ham bermagan pulini olib ketgan o'ziga rasmiylashtirib bermagan sotib olgan shu odam qora aka mana shu sizga jumaga chiqar ekan shu haqida gapirib qo'ysangiz deyapti jumaga chiqqaniga ishonmang hozir jumaga ham chiqyapti odamlar lekin nomusulmon odam qilmagan ishni qilyapti man sizlarni koyimoqchi emasman alhamdulillah man namoz o'qigan odamni juda yam yaxshi ko'raman biz shunday mo'min bo'laylikki shunaqa musulmon bo'laylikki odamlarni islomdan nafratlantirmaylik biz hozir mana shunaqa bir holat bor musulmonlarimiz orasida hammasi emas kam juda yam kam sonli lekin bor bu dunyoni quliga aylanishlikdan bu qarz oladi bermaydi boshqa qiladi moli dunyoga kelganda iymon iymonni ham islomni ham esidan chiqarib qo'yish yaxshilik alomati emas u agar siz suhbatlarimizni eshitib turgan bo'lsangiz insonning xotimasi yomonlik bilan tugashlik haqida men gapirganman inson oxirida iymonsiz ketishligiga bir qancha narsalar sababchi ekan shulardan bittasi munofiq bo'lib yashash ekan ya'ni tashqi bilan ichi bir xil emas munofiqni amalini qilib yursa ulamolar aytibdi shuni e'tiqoddagi munofiqlik emas debdi amaldagi munofiqlik e'tiqoddagi munofiqni ishi ma'lumku u tili bilan musulmonman deydiyu lekin qalbida iymoni bo'lmaydi uni ishi ma'lum uni uni qayerga borishligi ham aniq rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ta alloh taolo ular haqida xabar berib bo'lgan munofiqning amallarini qilgan odamni oxirida xavotiri borda oxirida iymonsiz ketishlik xatari bor bu mani gapim emas bu ulamolarni gapi uni alomati nima munofiqni gapirganda yolg'on gapiradi va'da bersa xilof qiladi omonat qo'ysang xiyonat qiladi shundan biz ehtiyot bo'lishimiz kerak azizlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotlariga qaraylik kosalari bo'lar ekan rasululloh sollallohu alayhi vassallam bitta kosalari bo'lar ekan taom yeydigan kosalari rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'yrada yotardilar bilasizlar bo'yrani izi payg'ambar alayhissalotu vassalamni badanlariga botib ketardi hazrati umar roziyallohu anhu bir kuni shikoyat qilganlar endi shikoyat emas rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ki murojaat qilganlar ya ollohnin rasuli siz fors rum podshohlariga qaramaysizmi paryostiqlarda yumshoq to'shaklarda yotadi sizga shu yumshoq to'shak qilib beraylik deganlarida rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki ularga dunyo bizga oxirat bo'lishiga rozi roziemasmisan dunyo ularnikiyu oxirat bizniki bo'lishiga san rozi emasmisan ey umar degan ekanlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shikaflariga nazar soldim bir so keladigan bir siqim arpadan boshqa hech narsa yo'q edi sarvari koinot a bizni shkafimizga borib bitta qarasinchi nimalar bor ekan hazrati ali roziyallohu anhu aytadilar fotimaga uylandim hech narsamiz yo'q edi bitta to'shak bor edi qo'yning terisidan bo'lgan ikkalamiz shu to'shakni yopinib yotar <laughs> edik tunda yopinib <laughs> yotardik kunduz kunida tuyaga ana shu nimada o'zlarini ustilariga yopinib yotadigan terida yem berar <laughs> ekanlar kechasi o'zlari yopinib yotarkanlar hazrati ali roziyallohu anhu aytadilarki fotimadan boshqa xizmatkorim yo'q edi meni fotima nima qilardi hop xamir qoriydi xamir qoriganda qiynalib ketar ekanlar nabiy alayhissalotu vassalom qizlari hazrati ali erlariga xizmat qilib xamir qoriyaptilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelib aytmadilar ey ali man sizga shuncha xizmat qildirish uchun beruvdimu qizimni demadilar hozirgi ba'zi bir odamlar chiqib qolgan sal islomni o'rganib xotin eriga hech narsa xizmat qilish kerak emas ekan deyapti xotin eriga xizmat qilsa gunohkor bo'ladi degan joyi yo'q hech qayoqda unaqa gap yo'q eriga xizmat qilish fazilat mustahab savob ajr mayliki ba'zi o'rinlarda erkaklar oshirib uborsa ham oshirib orishi mumkin bu ham to'g'ri emas juda qiynab yuborishi mumkin uni zimmasida bo'lmagan narsani zimmasiga yuklash ham unchalik to'g'ri emas lekin bu borada ayollar ham haddadan oshib ketgan hozir mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam qizlari xamir qoryaptilar undan boshqa xizmatkorim yo'q edi mani deydilar hazrati ali roziyallohu anhu mana shu hammamizga ibrat bo'lishi kerak azizlar buni bu sahobalar hayoti bizga ibrat bo'lishligi kerak